Devletimizdeki her qaysi çoğun şehirlerde kız yigit görüş soruları asasen kızlar bilen to'yishib ketgan bo'lib, Chengdudagi kız yigit görüş o'rinda er ayollarning nisbati hatto 1.43 ga, Hangzhouda 1.40 ga, Nanjangda 1.36 ga yetgan. Ya'ni bir o'g'il bola bilan 40 nafar qiz bola ko'rishilgan ahvol chiqqan. Lekin bu ahvol bizga tonishlik bo'lgan nüfus sonliq ma'lumot bilan butunlay mos kelmaydigan bo'lib, 7-navbatlik umumyuzlik sonliq ma'lumot ko'rsatilishicha, mamlakat bo'yicha erlar ayollardan 34 million 900 ming odam ko'p deb ko'rsatilgan. 20 yoshdan 40 yoshga bo'lgan to'y qilishga mos keladigan kishilar to'pini hisoblagan chog'da erlar yanalam ayollardan 17 million 520 ming odam ko'p. Aniqlam erlar ko'p, ayollar az turib bu qiz yigit ko'rish so'rinlarida buning aksicha bo'lishida ikki sabab bor. Birinchi sabab, ko'plagan erlar bag'an sari o'z uchun yashashga boshlagan bo'lib, pul va zehnni to'y qilish va muhabbatga sarf qilmaydigan bo'lib oldi. Ya'ni iste'mol sonliq ma'lumotlar ko'rsatilishicha 2025-yilda davlatimiz erlar teri asrash bozorining ko'lami 25 milliard yuanga yetib, yillik eshish nisbati 18% oshgan. Shundaqlam davlat ichidagi o'yin bozorining kirimi 350 milliard yuandan eshib, nurg'un erlar orom olish vaqtini va pulini mush ishlarga sarf qilgan. Yana 4 cho'ng buxgalterlik o'rnininki oldi bo'lgan Deutschninki 2024-yildagi dokladida ko'rsatilishicha, erlarninki tibbiy go'zallik iste'mol chiqimi o'xshash mazgildagidan 27% eshib ketgan. Beliq tutish uskunalari bozorining kirimi davomli o'rlab ketgan bo'lib, 2024-yili buning ko'lami 9 milliard 600 million yuanga yetgan. Navbatda 2029-yilga borgan chog'da bu bozor balkim 25 milliard 400 million yuanga yetishi mumkin deb mo'ljallanadi. Ko'pchilikning hammasi iqtisodningki tuvallishi pul tejiganlikdan deb qaraydi. Lekin erlarning iste'moli davomli o'rlayotadi. Ya'ni hozir nurg'un erlarninki tanlashi hargizmo zo'rmuzu muhabbatlashib to'y qilib mas'uliyatni ustiga olish olmasdan, balki oldi bilan o'zining turmushini yaxshi o'tkazish bo'lib qoldi. Ikkinchi sabab, hozir davlatimizda to'y qilish tanarxi intayin yuqori, xatarmi cho'ng. Ya'ni qiz yigit ko'rishish qaramaqa nihoyat oddiy, bir vaqt tomoq yeyishdeklam oson ko'ringan bilan, ammo buning oxirgi maqsadi to'y qilish, bolliq bo'lish. Ya'ni kelib buning oqisidagi chiqimining ko'pinchisi erlarga yuklanib qoladi. Xalq dashvosining tashkirishdan ma'lum bo'lishicha, 2023-yili yoshlar to'y qilishda o'ttiri hisob bilan 330 mingdan 400 ming yuangacha xarjlagan bo'lib, bu shu yillik mamlakat bo'yicha kishi beshiga to'g'ri kelgan o'ttirchi kirimninki 8 hassidan ko'pishib ketgan. Yezir oylarida hatto 16 hassiga yetadigan bo'lib, bu bir odam 16 yil yemay ichmay pul yig'sa, andin to'y qilgudek pul yig'alaydiganligiga barobar. 70-yillardagi to'ylarninki eslaydigan bo'lsak, cho'ng to'y ziyofatini qo'shgan chog'da bak jiq bo'lib ketsa, 3-4 yo'l atrofida pul ketdi. Ammo hozir ba'zi joylardagi to'yliq 200-300 ming yuan ko'rilib ketdi. Uy setilish oldin topshirilgan pul, bezash, to'y marosim qatorliqlarni qo'shgan chog'da bir to'yning chiqimi oldi keyin ular 5-600 ming yuan hatto millionga yetib berib qoladi. Shundoq deyishga bo'ldiki, o'tgan 30 yil ichida to'y qilish tanarxi necha ming hassa o'rlab, ish haqining taxminan 100 hassa deyishib ketdi. Bundan boshqa, yoshlarning to'y qilish orzusini texim yo'q qilayotgani ajrashish nisbati bo'lib, Xalq ishlari ministrligining sonliq ma'lumotida ko'rsatilishicha, 2024-yilda mamlakat bo'yicha 6 million 106 ming jup to'y qilish tizimlatgan. Ammo 3 million 513 ming jup ajrashib ketgan. Ajrash nisbati 57% ga yetgan. Bu har 100 jup to'y qilib bo'lgan odamning ichida 57 jupninki ajrashib ketganligi barobar. To'y qilish tanarxidan boshqa bola beqish besimmo intayin ig'ir. Davlatimizning 2022-yillik tug'ut tanarxi dokladida ko'rsatilishicha, bir bolani 17 yoshgacha beqish uchun o'ttiri hisob bilan 538 ming yuan, oliy maktabni bitkazish va beqish uchun 680 ming yuan kiradi deb ko'rsatilgan. Xalqaro bilan selishtirgan chog'da texnik ro'shan bo'lib, bir bolani 18 yoshgacha beqish tanarxi kishi beshiga to'g'ri kelgan ichki ishlab chiqarish umumiy qiymati nisbatini Avstraliyaninki 2.8 hassiga, Amerikaning 4.11 hassiga, davlatimizningki 6.9 hassiga to'g'ri keldi. Davlatimizningki bola beqish tanarxi Koreyadan qaslam 2-o'rin turadigan nihoyat yuqori qimmatni shakllantirib qo'ygan. Manda o'dillam ko'p aytgan chog'da hozirgi yoshlar to'ydan burun uy besatni quruqdab, hatto qarzga bo'g'ilib qolsa, to'ydan keyin yuqori so'mliq beqish tanarxini ustiga oladi. Oxirida yana 60% ga yaqin odam ajrashib beradigan xavf bor. Shunga qiz yigit ko'rish so'rinlarida erlar bag'asir azlab beryapti. Albatta ularning loyiq izdigisi yo'q emas, balki amaliy tanarx va xiyim xatar ularni vaqtida ziyonni to'xtatishni tanlashga majbur qilib qo'yatdi xolos. Undaqda bu qitim temizim shada oxirlashda yoqtirgan bo'lsangiz bir tal yurak berib meni qaytib oling. Texnik yaxshi bo'lgan mazmunlarni sizlarga davomli yo'llab turaman.